Assalomu alaykum aziz va qadrli do'stlarimiz, kanalimizning obunachilari. Bugun sizlarga taqdim etadigan she'rim Farzandlarim ko'nglimdagi inson bo'lsa qaniydi deb nomlanadi. Albatta, har bir inson dunyoda farzand o'stirar ekan farzandlarini yaxshi inson bo'lishini orzu qilib yashaydi. Va buni har doim Allohdan so'rab o'tadi. Shunday ekan, aziz do'stlarimiz, ilohim, hammamizni farzandlarimiz qalbimizdagi, ko'nglimizdagi inson bo'lib yetishsin. Mana shu she'rimni hozir sizlarga o'qib taqdim etmoqchiman. Marhamat. Uch pahlavon o'g'lim bor deb quvonib. Boshim ko'kka yetib yursam maylidi. Ey Allohim, mening ham farzandlarim ko'nglimdagi inson bo'lsa qaniydi. O'g'il bo'lsin, onam deya suyguvchi. Ona dardin aytmay turib bilguvchi. Dunyosidan onam ustun deguvchi. Ko'nglimdagi inson bo'lsa qaniydi. Jigaridan ikki dunyo tonmaydigan, boylikni deb vijdonini sotmaydigan, do'stlariga tuhmat toshin otmaydigan, ko'nglimdagi inson bo'lsa qaniydi. Opasini onasidek ardoqlagan, singlisini yer u ko'kka qo'ymaydigan, ota uyining didoriga to'ymaydigan, ko'nglimdagi inson bo'lsa qaniydi. Mardlik, poklik, saxiylikka do'st tutingan, halol mehnat orqasidan taom yutgan, farzandlarim kelajakda o'zim kutgan, ko'nglimdagi inson bo'lsa qaniydi. Aka bo'lsin, ukasidan tonmaydigan, uka bo'lsin, aka so'zdan qolmaydigan, axil bo'lsin, ko'zlar quvnab yayraydigan, ko'nglimdagi inson bo'lsa qaniydi. Qo'lida bo'lsa, nochorlarga bersin mayli. Axir inson ko'karar duo tufayli. O'zim kutgan, orzu qilgan o'sha saxiy ko'nglimdagi inson bo'lsa qaniydi.